Hech bunaqa zakaz tushmagan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamaysiz? To'xta. Buni ochaylikmi? Ama aeroportda olib ketaman. Mana Samarqand aeroporti. Shu yerdan klientimizni yukini ortyapmiz. Laboda любой xizmatlar bor. Aeroportdan kutib olish xizmatlari ham bor. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Aloqada bo'lingizlar. Buni yotqizib qo'ymasang, yo'q berim. Mana shunaqa услуга larimiz ham bor. Aziz, mana uni Olib ketdim. Tikka qilaymi buni ham? Удобный da tushirish ham. Tushirishi удобно, ketgancha dang'arlab tushib ketmasin. Klientlarimizni yukini o'rtatyapmiz. Ye, assalomu alaykum qadrli do'stlar, mana aeroportdan klientimiz yuklarini olib kelib berdik. Mana chamadonlar. Bu Samkoch tomonga keldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol mana shu domga olib keldik. Kimga shunaqa labo xizmatlari kerak bo'lsa, Samarqand shahar va tumanlar bo'ylab laboda yuk tashish xizmatlarimiz bor. Eng asosiysi hamyonbop narxlarda. Aeroportdan yuklaringiz ko'p bo'lsa, yuklaringizni ham olib kelib berish xizmati bor. Territoriya Sartepa. Подписчик lar лайк, коммент, подписка и поделиться qilish esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.